Juda o'rinlik iltimos bo'lgan. Assalomu alaykum qoraka. Sizdan bir iltimos bor edi. Avto ulov haydovchilardan mo'min birodarlarimizga o'zingizdan qilib chiroyli qilib tushuntirib bersangiz, qo'ysangiz. Mahalla ko'chalarida sekinroq yurishsin, iltimos qilamiz. Mahallada yosh bolalar juda ham ko'p. Ayrim haydovchilar o'zlarini bosa olishmayapti. Iltimos, shu murojaatlarimizni yetkazib qo'ysangiz deb Alloh taolo barchamizdan rozi bo'lsin deb. Shunaqa voqealar bo'ldi, birodarlar. Kichkina ko'chalarda 80-70 tezlikda haydaydi-yu, birovni bolasini bosib o'ldiradi. Albatta, u bolani bosib odam o'ldiraman deb chiqmagan. Lekin fakt, holat shu. Birovni bolasini bosib o'ldiradi. Sekinroq yursaydi, 30da, 20da yursaydi, o'sha belgilangan me'yorda yursaydi, mumkin tormoz olardi, to'xtay olardi. Mayli taqdiri, lekin bitta tomoni bor buni. Qasddan urib o'ldirmadi, lekin xunini to'lash kerak uni, bolani. Xuni vojib bo'ladi. Xunini bermasa, shuni xunini bermasa, uni dasturxoni qolgan mu'minlarga harom bo'ladi. Haligi bolani qoni bo'ladi u dasturxonda. Buni mu'min musulmon bilib qo'yish kerak. Taqvodorman, taqvodorman. Birodarlar, haqiqiy taqvo dunyodagi insoniyatni haqqiga, huquqiga rioya qilishlikdir. Taqvodir deb shuni aytadi. Mana shu poytdan beri shu suhbat-ku. Alloh taboraka va taoloning haqqi bilan bandani haqqi barobar kelsa qaysi biri qilinadi? Bandani haqqi qilinadi. Aytib o'tiribdi-ku. Qarzi bo'lsa, qarzi bo'lsa hajga bora olmaydi. Qarzi bo'lsa zakot berilmaydi. Qanaqa berilmaydi? Alloh taboraka va taolo farmon etgan berilmaydi. Alloh taboraka va taoloning farmoni bandalarini haqqini bergin.